bo'ladi. Akani ham, ukani ham topsa bo'lar. Lekin ota bilan onani qaytib top bo'lmaydi, yo'q. Mendan so'rang, men aytaman. Otani men aytaman. Men aytamanki, mayli otamga Xudo shunaqa bir dardni bergan bo'lsa, ko'rpadan turolmasdan ko'zini ochib, ovozi chiqmasa ham ko'zda imlab kel deymi? Tinchmisan desam men rozi edim. Yo'q, otam o'tib ketgan. Nimagaki otam bo'lardi-da, otam deb gapirardi. Duo qilinglar, otam bor derdi. Men shu otani mehriga zorman. Onasi yo'qdan so'rasangiz aytadi, onani qadrini aytadi. Bolasi yo'q, bolani qadrini aytadi. Vatan yo'q, vatanning qadrini aytadi. Meni kuyinganim shu, birodar. Uyda qadri bo'lmagan, uyda uydagilarni hurmat qilmagan odamdan tashqaridan nima